کورشات تن پر هست. یا کورش نه. کی کورش؟ یا کورش هد خواز من یا قلش بلند. پیم وای نمیل بوده. هم ماسکیت دوست داری. پیم وای فردی کرد. پیم وای آنلاین. آنلاین. جدا جای. جدا. یاش. چه کنسرت که انجام چه کوشالی تهرلا بیاره کنم تیم بسیار. کنسرت که آشنی داده تهیار. تهیاره خواهد بود کلاسی بودن. چه تو فقط کروکیم. من پروستی هیل تور کردم. ویست زور سه. یاش زور رحمه خدا بیشتر. یورو مزه. من کم توی دعایی زیست جوی بودم. آره. با کوشیدم. فراوانده؟ او شبتم دیگه؟ نه کشکی تو بسید، نه باشه کنم گرم بگنده، سویب، دنخواه، بکی داده نما بایرام بازو بوده؟ بزده خاکم بایرام بازو بوده؟ یه نما قلی خانچی میدود یارم گیچم؟ نه گپ داشتونیم بیم آبا واقع چگنم بگنم من بالا از زنگی. یه آقای فرد. باش لورانی. اوه، آنها چیکار می‌کنند؟ چی می‌کنند؟ چی می‌تواند؟ اوز بگم ترانه سر رادیوس دقت دوباره اینجا برچه گل و کیفیت رفته لامز و بگنگی آخشام یه نیم فایزلی که چوچون البته یخش انسانلر بیان صحبت بولش که نمیم یه درده بو سوزلر نایت کردم بیجز گم است چونکه اوز بگم ترانه سر رادیوس نیم پریمیر لایخست باش لنده بزنه قدرلی میخمالرز بار کمدر الله خچان بلی بالگن کم تشریف بیرگن اکنده چونکه اردلتن بیره آنوزلر بزنن قدری تینوشیارم از رادیو که یه نیم یا قرار که گم بوسیل را جمع ماست قدری سه رادیو مراتن یه نده بلند را قرش نترسیه قلی گم بولردم چون که بز ده ستودیه ده اوشته برنا استعداد دیگر داشته بیرگن السلام علیکم اما گروه داشته بیرگن السلام علیکم برچی یورد داشتلرمز گه وردن داشتلرمز گه السلام علیکم السلام علیکم کنینگیز قامتلی و خیرلی اوچسن کرب کلیاتیان آخشان بر کلیگی کترین که کیفیت خده ایتسن جسر رو بی بها سوزلر ایده بو انبت چهاری سوزلردن که این نمه چی لیفت نمه بولیفت من ده ای بزاق دیگه خوش تشریف اینگه زر جده هم خورسم است چون چکی گفلشه اترگانه که دیگه بلم اقلا دیگه این شیلی یک اونو من زیر کیت کنسله شو ستودیگه بارب نمه در شو گفلشه سلام ساقنم قالدو سلام قفه ایچه بب باشا قفه ایچه دیگه جایلی یوم نم یا بیاده تیکینه که باشا چون که بیاده تیکین تیکین دیگه سیزم حاضر نریقه چه قیاد گیزه بلاسم خلقه خصاب یازم سی بلمی سیزه بنا یا بو خلق ینگ قانون قایدنم بلمه سکن سیز خوش ایجاد بلن جدی هم بنده کن سیز دیب ایشتم سیزلرنه خطا که قیاده در بوش اترگنیزی هم کوریت کن بیو تو روی بویرگی کل گنیگیز برس حضر لشتگیو چی دیم بار بار شناقه کلاس لگه بلشه بوتر کنه خوش ایجاد بلن بنده کن سیز نمالر یرتری یفته نمالر بولی یفته کوب نرسه بله من شخصی خیال تیگیز ده گنگ دیلر کت مکت صادر بول گر اولر نیشتر بیدیم خورسن بولم شخصی خیال درسو شو گپ رونم گپ رونم چرچه بگیر چرچه دیلم شون چون هیچم گپ لش میمند شخصی خیال کرگم آدم خلی اینگه خیال خلی بولر زور بولر زور بانگه خراب کنم کچه این بسند سده خواسته نقص سوزلر فقط خواسته سوال کوب را زاخت که قردر گن کرگم آدم فقط زاخت که سوال بیرم جسر سیزگی چه خنقه سوال در بوده؟ این سوال لدن از گینه حال بگم نیست چونکی برنچ لدن با آگم من جسر رو من آگم باز بگم از من ارون بازر یادم بگم ارون بازر جده هم یخشه مایله شخصی حیات اینگز جده هم چرالی لگینه بلم است این ده چه بلسم ایجاد کار شخصی حیاتو ایجاده ده اکسی تده من بگون ایجاد اینگزگی بها بیارش امکانیت بار ایکن بار قلی سیزنه ارتق چه سوال شخصی حیات اینگز بویی چه چه خنقه سوال لر بیر بیمیز انا اوشندن بلی بالشمز ممکن بولده خوش قنقه قوشق نمه او قنده وزیلانه کیفیتی لکو ترلدم و قوشق نیشت کنده یراتیت کنده نمه بولده قوشق جده هم اینسکی خوشق قوشقه ادش مثلا بر اکی لازم باشده گرمده موسیقه سنم
2 yil biz eshitamiz ham. So'zlariga, yo'q, so'zlarini yozishga ozgina qiynaldi Zohid. Musiqasi ham juda ko'p marta o'zgarib ketdi. Ham qiynaldi odam. Aytganimizki, qo'shib unisam o'tdi. Pozitivni yoshroq qanaqadir. Molodejniroq chiqqan. Kayfiyat. Nima, oldingi qo'shiqinglar molodejni emasmidi? Yoshlar bo'lmasmi? Ular ham yoshlar bo'lib, endi ular g'amgin yoshlar bo'ldi. A bu sho'x yoshlar bo'ldi. Yo'q-e, yo'nalishingiz o'zgardi. Qaysidir hazil bor edi-yu, umuman guruhida yoki kimdir tashab ketgan bo'ladi, yoki chiqqan bo'ladi, nimadir bo'lgan bo'ladi. Hozir sal yo'nalish o'zgardi, sal mavzu o'zgardi. Baxtlimiz demoqchisiz-da? Unaqa qo'shiqlar ham chiqaryapmiz boshqachalarni. Ya'ni baxtsizman ham, baxtliman ham. Siz chiqardingizmi uni? Siz asosan sizni qo'lingiz bormi? Bor. Baxtliman. Shohruh, siz ancha menimcha bu gal siz qancha mehnat qilgansiz? Yo'qmi? Yetishdan mehnat qildim faqat. Baxtliman degan so'zga aytyapman-da, qanaqa baxt samosida uchib yurgan ekinlar degan xayol bilan so'roqqa tutyapman. Shunaqa baxtliman. Yana bu qo'shiq haqida nimalar bilishimiz mumkin? Bilaman, telefoninglar bor. O'chirib qo'ydingiz. Shu ovozni ham o'chirib qo'ymaganingizni ham bilib qoldim. Ha, u yerdami? Menday bolada ayb yo'q. Xo'sh, yoshlar bor? Yoshlar bor. Sho'x. Ichi baxtga to'la. Endi kim qanaqa qabul qilishiga qarab, lekin qo'shiq pozitivni deb o'ylayman. Faqat ozgina oxirlarda xatolar bor-ku, bilmasam endi. Hozir xatolarni o'zingiz aytib qo'ydingiz. Hech kim sezmagan bo'lishi mumkin edi. Balki. Agar qanaqa xato? Oxiri bo'shroq bo'lib qolgan. Nimasi? Musiqasi. Musiqasi o'sha yerda u klipiga men chechalib yuboraman, ingliskiroq, qanaqadir ingliskiroq emasdi bu narsa, qo'shib yuboraman. Ha, bunisida bo'shdi. Bu qo'shuvga klip ham suratga oldi. Tayyormi? Hozir ozgina shu nima deydi? Ishlari, montaj ishlari sal cho'zilib turgani uchun sal orqaga surilyapti, lekin bugun aynan mana shu qo'shiqni qo'shiq premyerasini qilishga tashrif buyurdim. Qo'shiqni bugun ta'kidlasam aytib o'tmoqchi edim, bu klip, bu qo'shiqni klip bilan birga chiqarmoqchi edim. Lekin ba'zi sabablarga ko'ra shunaqa bo'lib qoldi. Klip ozgina cho'zilib ketganligi sabab qo'shiqni chiqarmoqchi edim. Internet tarmoqlarida qachon eshitamiz, qachon eshitamiz deb muxlislarimiz, yurtdoshlarimiz so'rib yurishdi. Va bu qo'shuvni chiqarib yuborishga qaror qildim. Albomimizni ham ichiga qo'shganmiz. O'tgan kuni yangi albom taqdim etildi. O'shaning ichida ham mana shu eng qo'g'irchoq qo'shig'imiz bonus sifatida kiritildi. Ha, rahmat. Bonuslar uchun. Bemalol olib tinglashingiz mumkin. Demak, bemalol hozir o'zida tinglashimiz mumkin. Ummon guruh ijrosida qo'g'irchoq deb nomlangan tarona nima uchun aynan qo'g'irchoq, qanday mazmunda, rostdan ham ichida baxt bormi, oxiri bo'shmi, bo'shmasmi, shuni hozir hammasini bilib olishimiz mumkin bo'ladi va shuni ham alohida aytib o'tamizki, hozirgi paytda, hozirgi lahzalarda Ummon guruh yigitlarining, ijodkorlarining ovozini eshityapmiz u, o'zlarini ko'rmayapmiz degan tinglovchilari uchun ma'lumot yetkazaman. Facebook ijtimoiy tarmog'ida hozir to'g'ridan-to'g'ri onlayn tarzda ko'rishingiz mumkin. Juda xijolat. Xijolat bo'lyapsiz. Qani, hozir shu joyda. Shu yerda boplading. Yana aytmoqchiman, hozir tinglovchilarimiz yolg'on gapiryapsizmi? Yo'qmi? Hammasini bilib olishadi ko'zlaringizga qarab. Yuz ifodalaringizga qarab. Xo'sh, hozir qo'shiq garang sochgandagi nimalar bo'ladi? Mana shuni ham hozir kuzatib o'tishingiz mumkin bo'ladi. Demak, O'zbekim taronasi radiosida premyera loyihasi va unda Ummon guruhi ijodkorlari sizga qo'g'irchoq deb nomlangan taronani taqdim etish niyatida. Demak, birgalikda tinglaymiz. 140-10 telefon raqamlari, qo'ng'iroqlarni ham qabul etamiz. Albatta. Albatta. Bir necha daqiqalardan so'ng hozir esa kimdir butun oshxonadagi ishlarni hammasini tashab, unutib, ovqat tegib olyaptimi, yo'qmi? O'shani ham yoddan ko'tarilib, hozir radioga yana ham yaqinroq kelib olgan. Chunki ertalabdan beri qanday qo'shiq ekan deb qiziqishyapti. Men ham qiziqib qoldim, xo'sh, qanday qo'shiq ekan? Mana jarang sochishni boshladi. Ummon guruhi qo'g'irchoq deb nomlangan taronasi mana FM 101 to'lqinida. Premyera loyihasida tinglaymiz birgalikda. Raqsga tushingiz mumkin. Ооо? Ооо? Машка, чай, ооо? Долго?
Buat saya kelas aku pun terdrive. Iya. Oh. Waktu propertinya yang barwalingan sih kata ya. Anu sokun dah lain segitu lagi anu semua. Oh, ماشي تيو. اوه. بس. اجا خوشو زوري ده. زن زن 100% لب زن فرما. ها؟ ها؟ آنیا. ها رفیش. Ketgan o'l. Sunda. Dam. Kechi. O'zbekim tarlasi radiosida premyera loyihasi va Umman guruhi ijodkorlari bizga juda ham bir qo'rqmasdan aytaman, kayfiyatni ko'taradigan ajoyib tarona taqdim etishgan ekan. Rahmat. Sizga rahmat. Miriqib raqsga tushdi. Agarda hozir to'g'ridan-to'g'ri onlayn tarzda bizni tomosha qilayotganlar bo'lsa, "Oho, bu yerda quvonchi cheki yo'q" degan fikrga borishdi. Menga qarab sizlarga emas. Ko'p marta eshitibsiz. Juda ham chiroyli qo'shiq va albatta o'z muxlislariga ega bo'ladi deb umid qilamiz. Rostdan ham boshqacha. Qo'llaringni uzib taqaman. Aytdim, shu yerni o'zida aytdim. Zohir, shu sizdan chiqqan shu fikrmidi? Albatta, qo'shiqni muallifi, so'zlarini, musiqasini muallifi Zohir. Juda ham yaxshi. Juda ham chiroyli kayfiyatni ko'taradigan va endi klipi ham haqida ozgina qisqacha aytib o'tinglar. Hozir aytib o'tinglar, tinglamagan tinglashlar. Klip haqida qisqacha ozgina ma'lumot beramiz. Klipda har birimiz nima deydi? Teleport bo'lamiz. Voy, fantastika. O'sha xayolan xayolimizga kelgan joylarga tushib qolamiz. Kimmi xayolimizga nimalar kelganini keyin bilamsan? Yoki hozir bilsak bo'ladimi xayol? Kutilmagan joylarga tushib qolamiz. U klipni g'oyasi kimnikin? G'oyasi klipmeyker Rauf Nabiyev bilan birgalikda hammamiz o'tirib yarim soat ichida g'oyani o'rtaga tashab, o'zi yaxshi g'oya bo'lsa yarim soatga ham qaramaydi, 5 daqiqa o'zi boshqa g'oya edi. G'oya hech tushunmadi, bizga ma'qul kelmadi, kelmadi. Keyin borib Rauf bilan birga o'tirib gaplashib, o'tirgan joyimiz o'zi qitishadi-da, aslida o'xshab ketdi. O'zi uni kim bildim, kim taqdim qildi? Ya'ni uzuni men taqib qolib qoldim. Mana endi. Yo, kechirishdi bu. Ya, bo'lmadimki, yo hali ko'rmadilar. Yo, hali ko'rmadim. Yo, men tushunmadim. Uzuni taqib yuribsizmi deb, yo, unaqa gap bo'lmadimi? Yo, hali ko'rib chiqmadi. Klip endi chiqsa endi bir gap bo'lar, yo. Yo'g'iga nima u bu narsa tayyorlab qo'yganmisiz, bahonalar? Endi mana bitta gulolarimiz.
Bitta gul. Tish keladi. Xuddi bir hajga bo'lganda bir erkak kishi gul do'koniga kelib, menga iltimos 1000 ta atirgul desa, nimalar qilib qo'ydingiz deydi sotuvchi o'shanga o'xshagan. Juda ham yaxshi 140 mingdan telefon raqamlarimiz albatta qadrli tinglovchilarimiz qo'ng'iroq qilib fikr mulohazalarini ham bildirishlari mumkin. Shunaqa imkoniyatlar ham bor. Demak, birinchi tinglovchi bilan bog'lanamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, tanishamiz ismlari. Nilufar, qo'shig'i eshitdingizmi? Yo'q, eshitganga o'xshamayapsiz. To'xting, boshqatdan gapirishingiz kerak bo'lmasa. Eshitgan odamni kayfiyati ko'tarilib ketish kerak. Eshitdim, buni qilsa, olmay qilmayman, olmay qilmayman. Rahmat, sizga minnatdorchilik bildiramiz. Ana shunaqa birinchi qo'ng'iroq egasidan shunaqa bir iliq fikrlar eshitish. Umuman bilasizmi, juda ham ko'p ijod mahsulotlarni yaratasizlar. Har gal taqdim etayotganda qanaqa holatga tushasiz? Tushunarsiz holat bo'ladi, lekin tushunarsiz qabul qilinarmiki yo'qmi, qo'rquv ham hayajon ham hammasi bir bo'lib keladi. Har xil vaziyatlar bo'lgan desa ham bo'ladi. Ko'p bir xil arashlarimiz yemagan paytlari bo'lgan, o'zimiz yaxshi narsa kutgan paytimizda kutilgan natijani bermagan paytlar ham bo'lib qolgan. Lekin bu qo'shiq umuman e'tiborga tushmasa kerak degan qo'shig'ingiz shunaqa bo'ladi. E'tiborga tushib hit bo'lib ketgan paytlar ham bo'lgan. Endi nima deysizlar endi bu qo'shiq? Nima bo'lar ekan? Taqdiri nima bo'lar ekan bu qo'shiq? Endi xudo xolasa yaxshi bo'lsin degan niyatda qildim. Yaxshi bo'lsa albatta xursand bo'lamiz. O'zicha qo'shiq tanlayotganda ham menimcha yurak jiz etish kerak. Umuman aytishadi, umr yo'ldosh tanlaganda, biror bir kasb hunar tanlaganda jizillash kerak. Shu qo'shiqni tinglaganda g'oyasi paydo bo'lganda qanaqa holatga tushdi? 2 yil oldin jizilla bo'lgan. 2 yil davomida jizillab kelyapti. Jizillab kelyapti. Qiz bola, men endi ayol kishimi, bilmayman, yosh qizmi, katta qizmi, ovozi ketyapti-ku. Ana o'sha narsani birinchi bo'lib o'sha narsadan boshlangan musiqa. U qo'shiq yasalishi. 2 yil oldin o'sha boshqacha musiqaga o'sha ovoz qo'yilgan. Yaxshi eshitilgan, lekin u she'r yozib bo'lmadi, chunki musiqasi juda ham kosmicheskiy bo'lib ketdi-da. O'shaning uchun yillar o'tib, 3-4 ta musiqalar qilindi, mashinasi yaxshi chiqib, mashinasini bitirdik. Yaxshi, yaxshi. Birinchi fikrni eshitdik. Keyingisini eshitishga harakat qilib ko'ramiz. 140-10 telefon raqamlarimiz O'zbekiston taronasi radiosida premyera loyihasi Ummon guruh ijodkorlari tashrif buyurishgan. Assalomu alaykum. Pichirlab qolganda eshitib qoldimu? Vaalaykum assalom, tanishamiz ismlari? Man Xorazmdan Shohistaman. Shohistaxon, juda ham xursandman, oqshomingiz fayzli kechsin. U yana quvonchlarga boy bo'lsin, yangi qo'shiqlar bilan, yangi xushxabarlar bilan. Menga qo'shiqlar juda yoqdi, avvalo bir rasmlarga umman yurib. Assalomu alaykum. Masalan, sizni sevaman. Rahmat, xursandmiz. Rahmat. Sizlar bizani mana shunaqa qo'llab-quvvatlab tursangizlar, albatta biz sizlar uchun ijod qilishdan hech qachon charchamaymiz. Qo'llab-quvvatlaymiz, a? Albatta. Rahmat sizga. Rahmat. Rahmat qo'ng'irog'ingiz uchun tashakkur. Minnatdorchilik bildiramiz. 140-10 telefon raqamlarimiz, qo'ng'iroqlar tinmayapti. Nima qilay olaymiz? Albatta. Olaman, ya yashil chiroy yonayotganda. Assalomu alaykum. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Albatta, radio, lekin sizni ovoz umuman eshitilmayapti. Yana qaytadan qo'ng'iroq qilasiz, umid qilamiz. Bunga 140-10 telefon raqamlarimiz va navbatdagi tinglovchi bilan ulanishga va ovozlari yana ham jarangdor eshitilishga umid qilamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, tanishamiz ismlari. Zohidakanlar, aytish ekanlar. Zohidjon, juda ham xursandmiz. Zo'rig'i tushgansiz, to'g'ri-da, hozir bekorga aytganim, tinmasdan qo'ng'iroqlar. Zohidjon, eshitamiz. Bo'lmasa, rasa qilmayapsiz qo'ng'iroq. Bilasizmi, soatlab qo'ng'iroq qilib, o'sha tanish raqamlarni teradiganlar bo'ladi. Bor. Zohidjon, eshitamiz fikrlaringizni. Rahmat. Zohidakan ovozlari, men shoqirib, men shoqirib kamerani, dastirgan ovozlariga uchadi.
Endi adashdi, adashi. Ism yaqindi. Ya, shunga aldamayman. Rahmat, xotirjam, rahmat. Rahmat, sizga omad faqat. Tushunmadingiz-a? To'g'ri, ana shirin taom bo'lsa, hech shu tuzini tushunmadim, mazasini tushunmadim deyshadi-yu. Shunga o'xshab, albatta tinglashingiz mumkin bir necha daqiqalardan so'ng. Hozir endi bizning suhbatda. Suhbatni davom ettiramiz. Xo'p, ko'z ochib yumguncha konsert payti ham kelib qoladi. Albatta. Hozir yaqinda so'raganimda konsertimizdagi deyarli hamma qo'shiqlar tayyor deb qo'ydinglar. Yetib qo'ydinglar. Endi agar hozirgi bor qo'shiqlardan zo'rroq qo'shiq chiqsa, bir ikkitasini olib tashlab o'rnatib qo'yamiz. Lekin 18-cha shu yig'ilgan. Lekin bilasizmi, bir vaqtlar bo'ldi, menimcha har hafta qo'shiq yaratdinglar, shunaqasi ham bo'ldi. Uni hozir ham iloji bor, lekin sal ashuldagi ko'proq e'tibor berilyapti. Shuni so'ramoqchiman, nima bo'ldi? Sal muddati cho'zildi qo'shiq yaratishingizni. Nega 3 kundan keyin qo'shiq chiqarib qo'yasiz? Hali yaratilmadi, 3 kunning ichida yarataman demoqchi bo'lsiz? Yo'q, tayyor. Ana, tayyor ekan. Tayyor bor. Xo'p, tayyor ekan. Aytmoqchi bo'lganim, avval yangi qo'shiqni bir necha haftani ichida tez tayyorlab bo'ladingiz. Demak, buni nima deb tushunishim mumkin? Ya'ni siz hozir yana ham sifatiga, yana qo'shiqqa, o'sha mehnatingizga ko'proq e'tibor berishga salmi ko'rmi? Bitta ashulani vaqtini ajratsangiz, menimcha juda ham zo'r ashula chiqadi, undan ikkita ashulangizdan ko'proq yashaydigan deb o'ylayman bitta qo'shiq. Juda ham yaxshi. Jasur Shohruh, siz nima deysiz? Shu konsertingizga yana qanday sovg'alar taqdim etasiz? Chunkichi, hozir endi nima edi? Zohid qo'ng'iroq tinglovchi, Zohid ismli tinglovchimiz qo'ng'iroq qildi degan, faqat Zohid gapiradi degan emas-ku. Hazillashyapman albatta. Va sizdan ham so'rasam, shu qanaqa bir hayratga soluvchi qandaydir sovg'alar tayyorlaganmisiz yo tayyorlamoqchimisiz? Ochig'ini aytsam, hali bu haqda u qadar o'ylab ko'rganimiz yo'q. Lekin bir narsani aytishimiz mumkinki, nasib qilsa bu yilgi konsert dasturimizda jonli ijrodagi qo'shuvni ham qo'shamiz. Albatta. Endi necha yildan beri ijod qilyapsiz? Xudo xolisi, keyingi yil 10 yil, 9 yil bo'ldi. 9-yil ketdi. Keyingi yil 10 yil bo'ladi. Yubiley. Demak, yubiley bo'lar ekan. Endi yubileyga obdan tayyorgarlik ko'rmasangiz bo'lmaydi. Shundaymi? Endi hayratga soluvchi biror bir hozir aytganim balki bejizga emasdir. Chunki bu haqda o'ylab ko'rmadingiz dedingiz, esingizga solib qo'ydim. Endi bu haqda o'ylab ko'rishingizga mana imkoniyat bo'lar ekan. Ayniqsa sizning guruhingizda ketma-ket yangiliklar, u shaxsiy hayotda bo'ladimi, biror bir har bir yo'nalishda yangiliklar menimcha boshqacha bo'lsa kerak-a. Ijodga yana ham berilib ketsangiz kerak. Nima deysiz, Shohruh? Shohruh, shu yerdamisiz? Shu yerdamisiz? O'zbekim taronasi radiosidasiz, mabodo. Xayol parasi bo'lib qoldingiz. Nima, xayol parasi bo'lib qoldingiz? Shu-shuda ro'zg'orli bo'lganman. Ro'yxat tuzilganida o'sha ro'yxatdagi hammasini oldimmi yo'qmi, yetarlicha bozorlik qildimmi yo'qmi degan xayollar ham ko'paygan-da hozir. Shunaqa vashi boshqa yo'm ketdi. Nima qanaqa bo'lar ekan? Mayli, shaxsiy hayot haqida hamma so'ramayman, lekin xayolni qanaqa bo'lar ekan? Xayolni juda ko'proq nimalar egallar ekan? Ko'proqmi? Yo'q, endi aytmoqchiman, mas'uliyat ko'payadi ko'p. Albatta, mas'uliyat. Mas'uliyatni o'ylaysiz. To'g'ri, chunki o'zingiz bo'lmaysiz, yoningizga yana bitta odam qo'shiladi. Bu odam uchun mas'uliyatni his qilasiz, to'g'rimi? Qanaqadir vazifalaringiz ko'payadi demoqchiman. Vazifalaringiz ko'payadi. Nimadir qilib berishingiz kerak uyda sizni nima deydi, qaysidir mehnatingiz bo'lishi kerak. Masalan, biror bir erkaklarning ishini to'g'rilashmi? Hammasini ayol ham bo'yniga tashlab ketmaysiz-u, to'g'rimi? Uyda ham ancha ish qilamiz. Agarotdan chopasiz. Agarot chopgan gazonni o'rtilamiz. Ana, mana shunday shirin tashvishlar. Shirin tashvishlar sizni hech ham tark etmasin. Umuman bugun ajoyib suhbat bo'ldi. Biz va'da qilganimizdek, bu qo'shiqni yana bir necha daqiqalardan so'ng eshitiramiz. Qarang. So'rashdi. Demak, ma'qul kelibdi. Ko'ngli to'ldimi shu qo'shiqda, qo'shiqqa javoban biror bir fikrlar
jarang sochganda, bilasizmi, inson boshqa javob ketadi. Albatta. Lekin juda ham zo'r fikrlar bo'ldi. Endi qolganiga vaqt ko'rsatdik. Qolgan fikrlar bo'lishini qo'shing. Shunaqa qo'shuvlar bor, bitta chiqqanda yo'q bo'lib ketadi-da, 3-4 oydan keyin sekin chiqib keladi yana qaytib. Bu qo'shuvlar bor, bitta zo'r bo'ladi-da, tez yo'q bo'lib ketadi yana qo'shuv. Endi xudo xolasa ko'ramiz qanaqa bo'lishini. Qanday bo'lar ekan? Xo'p, yana qo'shiqlar tayyor deyapsiz. Yana 3-ta qo'shiq tayyor ekan. Ular haqida nima deb ayta olasiz? Nima deb ayta olasiz? Mana 3-ta qo'shiq ekan. Bittadan gapirsanglar bo'ladi. Bular hammasi g'amgin qo'shiqlar. Rap yo'nalishida, rok yo'nalishida. O'shaning uchun birinchi bo'lib shu shohrog'ini taqdim etibsiz-da, bilinmasin deb. Yo'q, nima bundan oldin ham rok qo'shiqdagi taqdim etgan edik. Rok yo'nalishidagi, rap yo'nalishidagi. Faqat hammasini ham nima desam bo'ladi, intervyu keta olmaymiz. Bir xil qo'shilishimiz chiqib ketadi, bir xil qo'shiqlar premyera qilamiz. Shunaqa vaziyatlar. Vaziyatga qarab qanday o'sha, demak, rap yo'nalishidagi sokinroq qo'shiqlar nima yana muhabbat dardida kuyib yongan oshiq dardimi? Shunaqa desa ham bo'lar. Chunki bu bizani yo'nalishimiz. Bizga shunaqa ham yarashadi, ham mash qo'ldan kelgancha-da, masalan, Zohid har qanaqa mavzu yarashadi. Yo'q, yarashadi, bilaman. Endi bir xil narsalarni qilish qiyin-da, to'g'risini aytgan, musiqa ham juda ham nima deydi? Cheksiz narsa. Qo'limdan kelgan narsalar, qo'limdan zo'rroq kelgan narsalarni qilishga harakat qilaman. Uncha o'xshamagan narsalarni qilmaganim yaxshi, nima qilaman? Bekor yurib qolib o'zim. Lekin qilib ko'rishim kerak shu narsani ham degan fikr bo'ladimi? Har xil yo'nalishda, masalan, bir kun ichida 4 ta 5 ta har xil musiqalar qilinadi. Lekin ulardan juda ham kam, nima desam bo'ladi? Masalan, 15 ta musiqadan bittasi tanlanib, shu musiqaga qo'shib yoziladi. Tez ishlanaveradi musiqalar, lekin hammasi ham yoqilmaydi. Qarasangiz, o'sha baribir o'z yo'nalishiga qarab ketaverasiz. O'zi topib ketaverasiz. Demak, 3 kundan keyin yana qo'shiq eshitamiz sizlarga. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Shunaqami? Nima qilaylik? Dastro'mollarni to'g'rilab qo'yaylikmi uchun? Balki 4 kungacha uzilib ketar. Endi 4 kundan keyin ro'molchalar. Xudo xolasa. G'amgin qo'shiq deyapsiz-ku. Endi biz premyera qilayotganda bizga qo'shilib shu sizlarni dardingizga, shu qo'shiqdagi dardga qo'shilib o'tiringlarmi deyapmiz-da. Yo'q, g'amgin qo'shiq-ku, lekin jav unaqa. Ha, jav unaqa g'amgin emas. Hozir shunaqa nima deydi, moda bo'ldi, chetlarda ham hamma joyda. Masalan, g'amgin bo'lsa, qo'shuv obligatsiyalar. Albatta. Albatta. Nima deydi? Suzish kerak-da. Suzamiz. O'yna bo'ladigan bo'lish kerak, g'amgin bo'lsa ham. Chetlarda shunaqa qo'shuvlar so'zlari ohangi g'amgin-ku, lekin musiqasi. Lekin raqsga ham chorlaydi. Jo, tushmaysiz, jo, unaqa tortmaydi raqs. Endi tushsa ham bo'ladi, yo'l unaqa. O'ylab ko'rishingiz kerak. Xolasiz raqsga tushdingiz, xolamasiz tushmaysiz. Shunaqami? Kayfiyatga bog'liq bu. Albatta, kayfiyat haqida gapirdingiz. Kayfiyatingiz doimo a'lo darajada bo'lsin. Qo'shiqlarda dard bo'lishdan qat'iy nazar, qalbingizda faqatgina baxt bo'lsin. Rahmat. Ana shu baxtni tilayman. Kirib kelishingiz bilan aytaman, shu ijodkorlarni ko'rsam kayfiyatim bir ham ko'tarilib ketadi. Hamisha sizni hayot yo'llaringizda uchragan insonlarni kayfiyatini ko'tarib yuravering. Rahmat. Minnatdorchilik bildiramiz. Biz esa mana shu qo'shiqni yana bir ishdi. To'g'rimi? Mana musiqa muharrir Dilshodan shu yerdan. Dilshod nima deysiz? Maylimi? Bo'ladimi? Ketma, yana bitta qo'yaveraman. Dilshod aytmaysizmi? Dilshod aytmaysizmi? Yo'q, o'ylab ko'ramiz, demadingiz. Nima endi? Suvga kirish hamma narsa mumkinmi bolalarga? Rahmat, minnatdorchilik bildiramiz. Ijodingizga omad. Bu ishlaringiz juda ham ko'p, bilamiz. Bizani ham ishimizda ko'p, bunaqa gaplashib o'tirib olmaymiz sizlar bilan. Demak, jarang sochyapti, yana Ummon guruhi ijrosida talablariga binoan Qo'g'irchoq deb nomlangan tarona yaqindagina premyerasi bo'lib o'tdi. Tinglay olmaganlar uchun yana bir ajoyib sovg'a. Men esa minnatdorchilik bildiraman. Rahmat. Ummon guruhi yigitlari, ijodingizga omad. Rahmat.